1998 endi hozirib ketganda mokro ekanda bu. Shunaqa. Eski ilgari payt mokros qoladi. Xo'p, yili 1998 deb o'tilyapti, orqa holati o'ynaydi. Orqasidan ham ko'rib qo'ydik, zapaska bo'lan yo'q, orqasi butun. O'yitda ozgina bitta yerda kraskasi bor ekan. Sado qilishyapti. Bir qator ko'rib qo'yamiz. 200 yo'q. Motorlarni ko'rlar, savdo qilishyapti. Savdosini bitirishib olsin bular. Kreska qanaqa ekan unda, bizga ayting. Kreska tomdan pastda. Tomdan past polni asvajetmi yo kalta bo'lganmi? Asvajet bo'ldi. Poli chexol ham yo'q bor ekan-a. Alironim yo'q, poli korik bor, chexol bor. Xo'p, 397 000 km yuribdi avtostemalari. Bor ekan-a. Hamma yo'q ishlaydi. Xo'p, motor xatoi qanaqa? Motor xatoi hamma yo'q joyida, chiqmoqda. Har qanday ishlaydi. Mashina qaydiki? Shirinsuvdagi. Shirinsuv. Narx qancha deyapsiz? 2000 000. 2000 000 deyapsiz. Aka, bizda ham misol, bitta misol 100 ta odam bo'lsa, bizda 1 million odam ko'radi-da. Misol, shuning uchun poli degan esa tik ko'rish qurlar olib chiqadi. Faqat bo'ladigan oxirgi narxini aytib qo'ysangiz, iloji bo'lsa, olsak. 1800 bo'ladigan-a. Xo'p, 1800 naqd pulga deylik. Gaplashib olasizlar yo'q endi. Variantga 1000 ni berib, 800 ni keyin 1-2 oy. Bir oy. Bir oy ajdaniga, demak, ol bo'ladi. Telefon nomeri 91lik 126 3315 notarius pul sanashadi generalniga deb. Hurmatli obunachilar, tiko ish qovatlari davom etamiz yana tikolardan. Oxidan ko'rsatishda. Qanaqa ekan yili buni? Necha? 97. 97. Kraska bor ekan-a? Kraska bo'lgan. Kapotda yoppami? Usti kraska bo'lgan. Pol nasvijita? Oldi orqa butunmi aka? Oldi orqa butun deb o'tilyapti. Mashina qaydagi aka? Naymanchaniki. Naymanchaniki. Endi o'zingiz nomingizdami? Generalligi yo'li bormi? Ha, bor. Dokumenti muammo yo'q. Notarista bitta-da? Xo'p, bo'ladi. Poli chexol qilinibdi, ana orqa holati. Bari bor. Buni qo'ylik, reklama kirib qolmasin. Xo'p, avtostemalari bor. Korobka 5 talik aka? 5 talik korobka. 349 000 km yuribdi. Yo'nimlari bor. Oldini ochdingmi? Ochildi. Mana balola holati yaxshi. Bozorga tayyorlanganligi ham bo'lmadi aka. Tayyormas. Tayyormas. Tayyorlanmaganda. Shularning delkasi. Signal degandek, motor qanaqa? Tashqi holati bizga kerak emas. Eng asosisi ichi moy yemaydimi? Qoshcha ovoz? Yo'q, ovoz yo'q. Benzinda ekan. Zapaska bormi orqada? Bor zapaska. Zapaska ana uyda bo'ldi. O'rni bormi? Ha. Shunali. Zapaskasi bor. Bu yoqdan ko'rib qo'yalik. Zapaska o'rni nima? Zapaska o'rni deganda orqasini ko'ramiz endi. O'z zapaska bahona nima deydi? Orqa choklarni ko'rib olamiz. Oldi kirilib, lekin ko'rganlaringdek, o'ng tomon orqa tomon ham nima buzilgan. Choka. Narx qancha deysiz aka buni? Narxi 1800 kami bor, deyapti. $1800 kami bor, deyapti. Qanchaga bermadingiz? So'rayib turganingiz bozor boshqa. 1450 bermadim. 1450 bermadingiz. To'g'ri bo'lsa beraverasizmi? 1.5. 1.5 bo'lsa beraveradi. Ha, 1.5 bo'lsa, xo'p, 500 ni berib qolgan 1000 ni variant ketdi. Dami chiqdi. Ha, dami damlab qo'yish muammo emas-ku? Ha. Bo'ldi, hech narsa qilmaydi. Dami muammo emas. Yili nechini hozir o'zimiz ko'rib o'tamiz. 98 deb o'tilyapti. Dami muammo emas. Eng asosiy kraskasini ayting. 20% kraska. 20%. Noshcha emas. Qildirib yordim, zanglagan. Zanglaganlariga akamiz gapini eshitib turgan bo'lsalang, zanglaganlariga 20% ga kraska qildirib yuborishdi. Kaltagi yo'q deb o'tilyapti. Mayli, biz ham qo'ldan kelgancha bir qator tekshirib o'tamiz. Xo'p. Birinchi o'rinda shoki butun, ikkala tomon ham yelkasi bilan ko'rtirilgan 1998. Xo'p, qani endi. Svarka yo'qmi? Ostida yo'q bu tomonda. Endi bir qator o'zlaringiz ustalarni ko'rsatib olasizlar. Atlanta akkumulyator degan ekan. Motor xadoyini bir qator yana so'raymiz. Dami chiqib ketibdi. Mashinani dami chiqib ketdi deb o'tishyapti. Orqada Pioneer avtostemalar. Adashmasam hozir o'tamiz. Bari bor poli chexol, 5 tali korobka, Spark avtostemasi bu yerda mana turibdi. 617 000 km yurgan Malibu rullari bilan.
بس چرایل حالت کلترش بایده اوه کلت ده میله آش میمز بیادن کرو نمز کلتنو آه بیا بیا خودر میلک منه کلام کلر رو خده مطور خدا و یخشم اگه؟ دو همه آقا چاتوگه مطور خدا و یخشم بادا داریم یخشم اگه نهت خان چیت هست؟ نهت خان 2300 دن چیت چو بیرم 2300 دن؟ چیت چیت چو بیرم خان چه سورش دوزه؟ 2000 قلشتی بیرم گرمه دیست او شنگه بیرسه بامیده نهت طول بالا اگه 750 قرار ترولده نهت طول اگه واسه تیپ بازده گه بلشه 2000 تیپ باز 2000 تیپ بازده نهت طول بازده گه بلشه نهت طول دیلده وریانت که هم بار ما؟ وریانت که هم بیرم هنچه پلو بارگه؟ بری یارم این پلو بارگه بیرم خاگنده؟ 1200 بوسه هم بیرم 1200 بوسه خاگنده؟ 3 آی چه گه؟ 2000 یلی 2000 گه من 2001 چاکه خوش خاصه همه از تازه اگه این کراس کسه نو خاصه در تازه اگه اتلاس در کنید در اگه مده مطور خود اوگه رسوتن یا بر قطار بوله بودن از بین بلونه چه ینگه ام بس ارتا چه اگه سلام علیکم تواز دم بو مطور خانه که تاقا منی یورگه ماشنه ازده مطور یخش یخشی مه بیرمون پلچی خلق خویش سیز انا ایچ خالاته عبستیمه لرگه چه بار اگه بله تام لاریم اشکا خوبی یه نکه آچلنده آقا قسمه 1200 دولار دیاب دیگه کن تاقا 2200 دیاز مه؟ اول از مه بیادا بله حالا که حاضر که 2200 دیاز نه تو بله تلفون کلاده وریانت کیم کلاده نه پول گه بارگه خنچه که بیرمز یکی بیست دبتم، یکی اطراف دبتم یکی دیمه یه بس ده، یکی گیم بیرلمیده مو؟ بیرلمیده، یکی میتوریز دیمک بول دیگه نایده بازگین که همه خبیر هستلر وریانت که هم کلیش لوره ده؟ بله تلفن نمر شو حاضر ایچیده، شو نمر که بالا نور هستلر